Президент ва мамлакатнинг бизнес доира вакиллари ўртасидаги очиқ мулоқот жараёнлари. Мустақил Ўзбекистон тарихида биринчи марта ўтказилаётган ушбу муҳим ва тарихий тадбирга жой сифатида Ўзбекистон халқаро форумлар сарои танланди. Агар соатлар ҳисобида айтадиган бўлсак, ҳукумат ва тадбиркорлар ўртасидаги очиқ мулоқот жараёнларига соат 10 дан 30 дақиқа ўтганда старт берилди. Katta va kichik qiymati tosh bosadigan va unchalik qimmat bo'lmagan. Ulkan quruvchilar va yaxshi ma'noda IT texnologiyalari olg'irlarini ham o'z ichiga olgan. Qo'yinki O'zbekistonning biznes doirasi prezident bilan ushbu uchrashuvga salkam bir oy hozirlik ko'rdi. Sir emaski, koronavirus oqibatlari va uning tarqalishining oldini olish uchun qo'yilgan cheklovlar dunyo bo'yicha hukumatlar va biznes hamjamiyati o'rtasidagi munosabatlarda biroz keskinlikni yuzaga keltirdi. Ularni o'z o'rniga qo'yish va birgalikda iqtisodiyotni qayta tiklash imkoniyatlari haqida ochiqchasiga gaplashish uchun prezident mamlakat tarixida ilk bor tadbirkorlar bilan yuzma-yuz, zamonaviy ifoda bilan aytganda face to face formatda uchrashishga qaror qildi. Ushbu formatning qanchalik muhimligi va o'z vaqtida tashkil etilayotganini davlat rahbarining nomiga kelib tushgan murojaatlarning soni ham yaqqol ko'rsatdi. Bu investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida joylashgan murojaatlarni ko'rib chiqish va tahlil qilish shtabi bu yerda 20 kun davomida 70 dan ortiq mutaxassislar 24 soat davomida faoliyat olib borishdi va 15 000 dan ziyod murojaatlarni qabul qilishdi. Qayd etish kerak, bugungi kunda ularning 12 000 dan ortig'i o'z yechimini topgan. Bu borada 4 ta call markaz, 2 ta Telegram manzili va turli elektron pochtalar faoliyat olib bordi. Ochiq muloqotga hukumat va biznes hamjamiyati bilan birga hech shubhasiz tashkilotchilar ham puxta hozirlik ko'rdilar. Prezident yetib kelgunga qadar xavfsizlik xizmati, texnik xodimlar va albatta ushbu tadbirda moderatorlik qilish vazifasini zimmasiga olgan Adham Ikromov ham standart tayyorgarlik holatini tekshiruvdan o'tkazmoqda. Surxondaryo studiyasi. Yechaman. Muvaradamizlar? Ha, muvarad. Zug yopmayapti. 520 Ha, savdo sanoat palatasi raisining bugungi vazifasi unchalik ham yengil yumush emas. Biroq u o'z hayajonini ko'rsatmaslikka harakat qilmoqda. Zal prezidentni olqishlar bilan kutib oldi. Davlat rahbari ishbilarmonlarni qutlar ekan, avvalo nima sababdan ushbu uchrashuvni o'tkazish vaqtini bir necha bor o'zgartirganiga izoh berdi. Ruxsatingiz bilan, hurmat va mamnuniyat. Hozir to'xta so'z berishdan oldim. Bitta narsa, mana nimaga sekin-sekin buni tayyorgarlik qildim. Mana 2-3 kundan beri hamma majlislarni yig'ishtirib qo'yib, iloji boricha harakat qildim o'qishga. O'zim uchun atrofimdagilar yashirmasin deb ko'p narsalarda savollar, oddiy savolmi, kichkina savolmi, yoqmakkon savolmi, baribir o'zimda qolish kerak u. O'zim o'rganishga harakat qildim. Mana ham o'rganaman sizlarda. Savol degani, tashabbus, taklif degani u hayotimizni ertangi kuni degani bu. Prezident tadbirkorlar o'z murojaatida o'rtaga tashlayotgan masalalar bilan shaxsan tanish ekanligini bilib olish uchun ko'p vaqt ketmadi. Bunga bir necha daqiqalar kifoya bo'ldi. O'zining dasturiy ma'ruzasida sohadagi konseptual muammoli masalalarni sanab o'tar ekan, parallel ravishda ularning yechimlarini ham taklif etib bordi. Davlat rahbari qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlarni ochiq auksionda sotishni ko'zda tutuvchi tarixiy yer islohoti xususida gapirdi. Litsenziya va ruxsatnomalar sonining kamaytirilishi haqida ma'lum qildi. Ya'ni yil yakuniga qadar ularning soni 30%ga qisqaradi. Biznes uchun soliq yuki ham kamaytiriladi. Qo'shimcha qiymat solig'ini to'lash osonlashtiriladi. Ba'zi jarimalarni hisoblash butunlay to'xtatiladi yoki ularning hajmi ham qisqartiriladi. Uchrashuvda tadbirkorlar ko'tarishga shay turgan masalalarning aksariyatiga prezident oldindan yechimlarni aytib o'tdi. Bu esa ishbilarmonlarni biroz sarosimaga solib qo'ydi. Bizani biznesimiz bo'yicha masalan yerlarni mulk qilib sanalishiga ijara emas, mulk bo'lib sanaladi dedilar. Yerlarni hech qachon mana biz bilamiz, yerlarimiz palon masalan milliard pul so'm turadi, lekin u narsani hech qachon zalog qilib qo'ya olmasdik. Banklarda bu narsani endi qiymati belgilanadi, bu narsa ham mulk sifatida sanaladi deyaptilar. Mulk daxlsizligini ham ta'minlab qo'yamiz deyaptilar. O'sha kimdir yeri bo'lsa, yeri bilan qatnashsin endi yoki bankka shu narsani qo'ysinki, bank bunga ishonib pulini bersin deb. Ya'ni oldin mana O'zbekistonda hech qachon bu narsa bo'lmagan. Yerni bilamiz, nechib turishini, lekin hujjat tarafidan bu narsa baholanmagan, banklar ham hech qachon bu narsani hisobga olmasdi. Juda ham mazza qildim. Shunaqa tadbirlar bo'lib, shunga amal ham o'zi qilsak, kam bo'lmaymiz deholi, zo'r bo'ladi.
600 nafar tadbirkor markaziy studiyadan, yana minglab ishbilarmonlar joylardan ishtirok etgan bo'lsalar, prezident bilan muloqotda ularning aksariyati uchun o'zini tanishtirishga hojat qolmadi. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi tadbirkori Qutlumurat Panayev. Qutlumurat, sen o'zing tanishtirdim aqlasan, men Qutlumurat deya orda. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Assalomu alaykum. Mening ismim Odilbek Mirzayev, PDP IT Akademiyasining rahbariman. O'sha Shayxon Tohirdagi IT Akademiyasining rahbariman. Ye, malajas. Men televizorda ko'rdim sizni. Bir e'tiborni tortuvchi detal. Prezident ochiq muloqotda stenogrammani hisobga olmadi va savol bilan murojaat qilgan tadbirkorlarning har birining ismini yozib oldi. Tadbir so'ngida davlat rahbarining yon daftari tom ma'noda qaydlar bilan to'lib ketganini ko'rish mumkin edi. Qo'rqmasang-chi, bugun gapiribol, imkon kelganda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aybamas, qani o'zing tanishtir oldin. Men G'urbat tumanidan G'urbat xizmat elchisi, davlat rahbari Qur'on Olimjonman. Kim oting nima? Qur'on Olimjon. Olimjon. Markaziy studiyadan ishtirok etayotgan mehmonlar prezidentga murojaatlar borasida faollik ko'rsatishdi. Masalan, namanganlik to'qimachilik faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkor Anna Dobrix davlat rahbaridan eksportyorlar uchun transport xarajatlarini qoplash bo'yicha imtiyozlarni 50%gacha oshirishni so'radi. GSP Plus prezident taklifni ma'qulladi va yil davomida Yevropaga eksport qiluvchi barcha korxonalarga ushbu imtiyozni qo'llash bo'yicha topshiriq berdi. Shuningdek, vinochilik maktabini ochish, kreditlar muddatini uzaytirish va qo'shimcha qiymat solig'ini kamaytirish bo'yicha ham ko'mak so'raldi. Davlat rahbarining ma'ruzasi yakunlandi. Ushbu ma'ruzada prezident tadbirkorlarga atagan takliflarini, tashabbuslarini bayon qildi. Mana endi esa ayni paytlarda ular bilan biznes doira vakillari bilan ochiq muloqot davom etmoqda. Biz turgan mana bu matbuot markazida 30 dan ziyod mamlakatimizning jurnalist va blogerlari ushbu voqea ochiq muloqot jarayonlarini tezkorlik bilan yoritib bormoqda. Nigora Akilova eng original savol nominatsiyasi g'olibligiga urinib ko'rdi va u qaysidir ma'noda buni uddaladi ham. Беспрецедентные преференции, которые у нас сейчас есть для IT-компаний, я хочу сказать, что нигде таких нет. У наших соседей, во всяком случае, точно. Мы были во всех странах, со всеми общались. Егора, только никому это не говори. Ладно, я тебя очень прошу. Это для нас настолько огромная поддержка, особенно для меня, как для женщины-предпринимателя. Если бы вы были сегодня предпринимателем вот в Узбекистане, здесь, какую сферу, какую индустрию вы бы выбрали сами? Нигора, спасибо. Ман сілерге шарайыт яратай, имканият яратай. Сілер зор, хамма йоналыш бойча, зор тадбиркор босларын, ман сілерден миннаддар разы болардым. На ваш вопрос вот так бы ответил. Нигора, удовлетворил или нет? Да, Шавкат Мирайманович. Лучше вы будете президентом, лучше. Bilasizmi, bizga juda ham yaxshi signal bo'ldi bu narsa, chunki biz hamma o'zgarishni ko'rib turibmiz, albatta, lekin doim qo'rquv bor. Mana boya aytganimdek, og'zi kuygan qattiq topuflab turadi. Hozir bizani barcha o'sha huquqlarimiz prezident tomonidan kafolatlangan. Bizani rivojimiz prezident tomonidan kafolatlangan. Bizga juda ham yaxshi signal bo'ldi. Bizni qo'rqitgan joyimiz yo'q. Men masalan, o'zim blogim bor, blogerman. Hamma narsani ochiq oydin yozaveraman. Bitta kichkina muammo bo'lsa ham, hech kim hech qachon menga masalan, bitta muammo bormi? Muammoni yozib chiqsam, hamma organlar сразу telefonimni topib olib, hokimiyat bo'ladimi, nalogovoy bo'ladimi, boshqami menga telefon qilib, hamma muammolarni yechishyapti. Juda katta e'tibor. Biz hech narsadan hozir qo'rqayotgan joyimiz yo'q. Boshqa mikrofon beringlar. Endi yaxshi eshitilyaptimi? Ko'pincha texnika texnikaligini qilmasdan qo'ymaydi. Kichik muammo bo'lsa-da, lekin bu safar ham shunday bo'ldi. Mikrofon yoqib qo'yinglar mikrofonni. Shoshilmanglar. Muammo bartaraf etilgandan so'ng moderator qat'iyat bilan spikerlardan texnikalardan ehtiyot bo'lib foydalanishni so'radi. Boshlang, deming, ishlaman deming. Assalomu alaykum, hurmatli prezident, mening ismim Akbar Qurboyev, yoshim 23
Qachon e'tiborni masala, yechim, qaror singari muhim jihatlarga qaratish kerak? Qay holatda hazil bilan ruhiyatni yanada tetiklashtirish mumkin? Bularni yaxshi anglagan va auditoriya bilan ishlashda katta tajribaga ega bo'lgan prezident 6 soatdan ziyodroq vaqt mobaynida yig'ilganlarning e'tiborini bir maromda ushlab turdi. Ruxsat bersangiz, ruscha tilda mana biznesni aytsam, mayli. Samarqanddan o'rganganim, anchamuncha tojikchani ham bilaman, tojikcha aytsam. Jamshidni tadbirkor emas, yaxshi ma'naviyat ma'rifat markazining rahbari qilsa, 10 ta ma'naviyatchidan yaxshi ekan bo'lib ketmasa. To'ra, orqadagi tadbirkorlarga qarab so'ra, kimda savoli bor qani? Bormi? Kechir ket. Hokim bormi deganda yo'q deydi hammasi. 5-chi soat ketyapti. Bizani ochiq muloqotda. O'zing charchaganing yo'qmi? Men charchaganim yo'q. Charchamaganimiz ham biz bilamiz hammamiz. Falan o'zimiz dunyo bilan. Sen lekin bu yerdagilar charchamadilarmi? Bo'lsa studiyalarga birinchi bu gankana bir yo'q deb baqirar, bo'lsa sekin yo'q. Bo'lsa ikkita studiya hisob o'zlaringa bersin deya. Hozirgi bergan mana bu topshiriqlaringiz banklarga, rahbarlarga mani vabshe umuman o'zimni yo'qotib qo'yganimni ham tushunmay qoldim. Vabshe yo'qotma o'zingni, vabshe. Rahmat. Stikerlardan futbolkalargacha va albatta ijtimoiy tarmoqlarda. Uchrashuvda prezident tomonidan aytilgan hazil iboralar qisqa vaqt ichida odamlar orasida keng tarqaldi. Stikerlar 3 kunda 100 ming foydalanuvchi tomonidan yuklab olingan va ushbu davr mobaynida iboralar tushirilgan yuzlab futbolkalar sotilgan. Davlat rahbari ular diplomatiya qilib jiddiy turib, masofa qo'yib gapirish mumkin edi, lekin bunda samimiyat bilan gapirilgan gap, bu hazil tarzida hamma kulib, hamma xursand bo'ldi. Bu nimani anglatadi? Bizga xuddi shunaqa xabar bo'lganday bo'ldiki, rahbariyat bilan munosabatda, ma rahbarlar bilan munosabatda tadbirkor sifatida o'zingni yo'qotmagan. Va o'sha zahoti nima uchun bu yozuv bilan futbolga chiqarmaslik kerak, chunki bu aslida dalda murojaat degan fikr paydo bo'ldi va shu zahoti o'zimiz o'zbek ishlab chiqaruvchilari bilan shu zahoti vobshe o'zingni yo'qotma, vobshe yo'qotma o'zingni degan futbolkalar ishlab chiqarishga qaror qildik. Internetga xabar chiqqan 40 daqiqadan so'ng futbolkalar saytimizda sotuvda edik. 3 soatdan keyin Toshkent shahrida yetkazib boshladik. Viloyatlarga 24 soatdan keyin. Birinchi kunning o'zida 37 ta buyurtma yetkazib berilgan bo'lsa, ikkinchi kunda 100lab buyurtmalar yetkazib berildi. Jamiyat ham yaxshi qabul qildi. Prezident koronavirus oqibatida eng ko'p zarar ko'rgan xizmat ko'rsatish sohasi uchun ham muhim yangiliklarni e'lon qildi. Yil yakuniga qadar 13 mingga yaqin umumiy ovqatlanish korxonalari yer va mulk solig'idan, turizm kompaniyalari va mehmonxonalar esa 2 yil muddatga turistik yig'imlardan ozod etiladi. Prezident tadbirkorlar bilan muloqotda moderatorga ish qoldirmadi va keyingi so'zga chiquvchilarni o'zi belgilab bordi. Kim bor qiynalgan tadbirkorlar? Kim yo'q qiynalgan? To'xta. Qiynalgan. Hurmatli prezident, ruxsat bersangiz tayyorgarlik ko'rmagan mana shu yerda bir tayyorgarlik ko'rmagan, tayyorgarlik ham ko'rganmisizlar? Yo'q, marhamat. Hurmatli prezident, yer masalasi bo'yicha mana hokimimiz Erkinjon Oqbo'tayev bilan gaplashib oldik. Agarda ruxsat bersangiz, Erkinjon Oqbo'tayev ikki og'iz shuni tushuntirib bersalar. Mayli, mayli, marhamat. Bu ham bu ham oshkoralik, marhamat, kim tushuntirsa tushuntirsin, lekin sizlarga ma'qul bo'lsa bo'ldi menga. Shavkat Mirziyoyev uchrashuvda asosiy urg'uni hududlar bilan muloqotga qaratdi. Yaqinda operatsiyani boshdan o'tkazgan Farg'ona viloyat hokimi bilan alohida suhbatlashdi. Uning kasbiy mahoratini yuqori baholagan holda Farg'onani tadbirkorlar bilan ishlash borasida namuna qilish bo'yicha topshiriq berdi. Hokim ushbu e'tiroflardan xijolat bo'lganidan to'g'ridan-to'g'ri aloqada turganligini ham unuta yozdi va kamtarligi tutib viloyat studiyasiga mana bunday ishora qildi. Tadbirkorlar bilan muloqotda prezident tomonidan bildirilgan taklif va tashabbuslar to'plami kimlar uchundir inqirozdan olib chiquvchi kuch, yana kimlargadir katta motivatsiya bo'ldi. Bir narsa aniq, davlat tadbirkorni qo'llab-quvvatlashga va sheriklik ko'magini ko'rsatishga doimo tayyor. Prezidentning biznes doira vakillari bilan ochiq muloqoti negizida aynan mana shular aks etdi. 20 avgust kuni, ya'ni bugungi kunda O'zbekiston tadbirkorlar kuni. Qariyb 7 soat vaqt mobaynida davom etgan ochiq muloqot yakunida tadbirkorlar prezident bilan rasmga tushdilar. Ularning yuz qiyofalaridan anglash mumkinki, uzoq vaqt davom etgan bo'lishiga qaramasdan ushbu muloqot onlari tadbirkorlarni charchatib qo'ymagan.